Özbege aviakassasıdan siz üçün mahsus yengilik. Endilikte siz Özbege aviakassasıdan Özbekistan'dan Rossiya'ya ve Rossiya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta sotib olishingiz mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa komentariyadagi manzil orqali olishingiz mümkün. Özbege aviakassası yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfolam. Korrespondent agentligini ma'lum qilishiga ko'ra, 28-may kuni Afg'onistonda hukmron hukumat Taliban rasman Eron Islom Respublikasiga urush e'lon qildi. Bu haqida birinchi bo'lib Taliban rahbari Abdulhamid Xurosoniy bildirgan. 28-may kuni ko'plab agentliklarni, jumladan Al-Sharq Al-Afsatni qayd qilishiga ko'ra, Taliban qo'shinlari Eronni Zabol okrugini sosuvchi yara punktini qo'lga olgan. Qurbonlar va yaradorlar bor. Endi shu aytilgan xabarni har doimgidek turfa olam o'z uslubida ipidan ignasigacha sizga taqdim etadi. Diqqat bilan eshiting. Eronni Tehran Times agentligini bildirishiga ko'ra, Taliban bilan Eron o'rtasidagi kelishmovchilik ko'pdan buyon davom etib kelayotgan holat sanaladi. Xo'sh, nima uchun Taliban bilan Eron birdan kelishmay qoldi va nima uchun Taliban jangchilaridan 28-may kuni bormay kelmay? Agar rahna ammo Eronga jihod e'lon qilsa, biz Tehronni zabt etamiz degan hayqiriqlar yangradi. Javob beramiz. 2023-yilning may oyida Eron Islom Respublikasini prezidenti Ibrohim Raisi Gilmand daryosiga egalik huquqini talab etadi. 1150 km uzunlikka ega bu daryo, bilmaganlar uchun eslatma, Hindukush tog'laridan oqib keladi. Ibrohim Raisini Gilmand daryosi bo'yicha qo'ygan talabi esa bajarilmaydi. Boisi bu daryo Eronni Seyston viloyatiga aynan Afg'oniston hududidan oqib boradi. Tushungan bo'lsangiz, Hindukush tog'ini Afg'oniston hududidagi qismidan oqib boradi. Xullas, Eron hukumatı Talibonni Gilmand daryosini suvdan foydalanib bir qancha yirik inshootlar qurilishini boshlashda va Seystonda sun'iy qurg'oqchilik keltirib chiqarishda ayblagan. Kamiga IRNA agentligini bildirishiga ko'ra, Talibon Gilmand daryosini Eronga oqib boruvchi yo'nalishiga damba ham qurgan. Natijada Eronni yirik viloyatlari suvsiz qolgan. Talibonni esa bu qiziqtirmaydi. Endi urushni boshlanishiga to'xtalamiz. Tehran Times'ga ishonadigan bo'lsak, Eron va Afg'oniston chegarasida haqiqiy otishma 27 may kuni boshlangan. Eron politsiyasi komandoni Qosim Rizoiy bu otishmani boshlanishida so'zsiz Talibonni ayblagan. Afg'oniston ichki ishlar vaziri Abdul Nafi Takor esa chegarada boshlangan otishma uchun Eron chegarachilarini ayblagan. Ammo bir narsa ma'lumki, Eronni Afg'oniston bilan chegaradosh Zabul tumanidagi Sasol postida 27 may kuni 2 nafar Eron chegarachisi o'ldirilgan. Shuningdek, 2 nafar mahalliy aholi vakili yaralangan. Unutganlar uchun IRNA agentligidan eslatma. Taliban askarlari tomonidan o'tgan hafta Sasol postini komandoni otib o'ldirilgan edi. 28-may kuniga kelib esa vaziyat Eron uchun haqiqatdan izdan chiqib ketadi. Boyisi Taliban Sasol postini to'liq o'z qo'liga oladi. IRNA agentligiga ishonilsa, 28-may kuni Tehron vaqti bilan 16:20 da Nimroz viloyatida ham otishmalar boshlangan. Endi Belarus Respublikasi prezidenti Aleksandr Lukashenkoni Rossiyani birinchi telekanaliga bergan Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligiga a'zo davlatlarga aloqador haqiqatdan xavotirli bayonotiga to'xtalamiz. Aleksandr Lukashenkoni chetdan qaraganda taklifga o'xshab ko'ringan bildirishiga ko'ra, ayni paytda Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi tashkilotiga a'zo boshqa o'lkalar ham zudlik bilan yadroviy qurol, shuningdek, atom elektr energetikasi bo'yicha Rossiya bilan Belarus o'rtasida tuzilgan strukturali ittifoqqa a'zo bo'lish kerak. Lukashenkoning dahshatli xulosasiga ko'ra, ana shunda sobiq ittifoqi davlatlarini barchasida xuddi Belarus kabi yadro quroli bo'ladi. Bizningcha Lukashenko o'zi yaqindagina qadam qo'ygan chiqib bo'lmaydigan botqoqlikka Sovet ittifoqidan mustaqil bo'lib, ko'ksini endigina ozodlik shamoli erkalagan davlatlarni ham tortmoqchiga o'xshaydi. Yoqsa u bu turdagi tuturuqsiz va oxiri faqat fojia bilan yakun topadigan xulosaga ega intervyu bermagan bo'lardi. Ikkinchi variant esa Lukashenko Markaziy Osiyo xalqlari o'tmishini dahshatli sahifalarga to'la bo'lgan Sovet ittifoqini qayta tiklashga Kremldan buyruq olgan va u bu yo'lda barchani imkon qadar tezroq o'zi chiqqan taroziga chiqishga undamoqda. Nima bo'lganda ham bunga yo'l qo'ymaslik kerak. Bu yakuniy xulosa.
xulosa. Yadro quroliga keladigan bo'lsak, bu qurolni Markaziy Osiyo mamlakatlariga kelajakda kerak bo'lmasligini Yaratgandan takror va takror iltijo qilib so'rashdan o'zga imkon yo'q. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolan bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.